Assalomu alaykum. Innovatsion rivojlanish vazirligi axborot xizmatining navbatdagi video bayonoti O'zbekiston Eron ilm-fan va innovatsiyalar forumi natijalariga bag'ishlanadi. 20-iyul kuni Eron Islom Respublikasi prezidentining ilm-fan va texnologiyalar bo'yicha vitse-prezidenti Sarena Sattorining O'zbekiston Respublikasi tashrifi doirasida Eronning fan tadqiqotlar va texnologiyalar vazirligi hamda O'zbekiston Respublikasi innovatsion rivojlanish vazirligi bilan hamkorlikda O'zbekiston Eron ilm-fan va innovatsiyalar forumi bo'lib o'tdi va xalqaro nufuzli tadbir ijtimoiy tarmoqlar orqali to'g'ridan-to'g'ri efirga uzatib borildi. Innovatsion rivojlanish vaziri Ibrohim Abdurahmonovning tabrik so'zi bilan boshlangan ushbu tadbirda Eron Islom Respublikasi prezidentining ilm-fan va texnologiyalar bo'yicha o'rinbosari Sarena Sattori, Eron ilm-fan va texnologiyalar bo'yicha vitse-prezident idorasining sektor kotibi Mustafa Qonin, Eron Islom Respublikasining O'zbekistondagi favqulodda va muxtor elchisi Hamid Nayroboddi, shuningdek, qishloq xo'jaligi vazirligi huzuridagi oziq-ovqat va qishloq xo'jaligi sohasidagi strategik rivojlanish va tadqiqotlar xalqaro markazi direktori Alisher Shukurov ma'ruza qildilar. Forumda Eron Islom Respublikasining 45 nafarga yaqin innovatsion va yuqori texnologiya larga asoslangan tadbirkorlik subyektlari vakillari ishtirok etdilar. Shuningdek, 200dan ortiq vazirlik va idoralar vakillari, mahalliy tadbirkorlik subyektlari jami tadbirlarda 300 nafarga yaqin ishtirokchilar qatnashdilar. Forum dasturi doirasida 15dan ortiq yalpi majlislar, B2B uchrashuvlar, taqdimotlar va muzokaralar tashkil etildi. Ularning natijalari bo'yicha respublikamiz manfaatlariga mos tarzda kelgusida hamkorlikda ishlash bo'yicha istiqbolli kelishuvlarga erishildi. Mazkur ko'rgazmada Eron innovatsion tadbirkorlik subyektlari tomonidan tibbiyot, chorvachilik, oziq-ovqat va boshqa turli sohalarda faoliyat yurituvchi 35 ga yaqin yetakchi innovatsion kompaniyalarning 100dan ortiq innovatsion mahsulotlari, texnologiyalari va yangi ishlanmalarning prototiplari va sanoat namunalari namoyish etildi. Forum doirasida Yashnobod innovatsion texnoparki va Eronning Danyani Idex va Andi Shahay Kurosh kompaniyasi o'rtasida qo'y va echki junidan lisanin va linanin moylarini olish texnologiyasi bo'yicha qiymati 1,5 million dollar miqdoridagi investitsiya loyihasini amalga oshirish hamda Yashnobod innovatsion texnoparki va Kurosh Idea World MCG qo'shma korxonasi o'rtasida chiqindilarni saralash va qayta ishlash texnologiyasi bo'yicha qiymati 1 million dollarlik miqdorida investitsiya loyihalarini amalga oshirish maqsadida hamkorlik shartnomalari imzolandi. Shuningdek, Yashnobod innovatsion texnoparki va Eronning Andishmandan Noavar Pasargat kompaniyasi o'rtasida Eron va O'zbekistonning tadbirkorlik ekotizimini rivojlantirish bo'yicha hamkorlik memorandumi imzolandi. Ko'rgazma yakunlari bo'yicha umumiy qiymati 28.5 million dollarlik 78 memorandum, hamkorlik shartnomalari va o'zaro kelishuvlarga erishildi. Xususan, umumiy qiymati 22 million dollarlik 7 memorandum, 2 hamkorlik shartnomalari imzolandi hamda 6.5 million dollarlik 69 o'zaro kelishuvlarga erishildi. Tashrif to'g'risidagi 40dan ziyod axborot ma'lumotlari mahalliy elektron ommaviy vositalarda, bosma nashrlarda chop etildi. Shuningdek, 5 mahalliy telekanallar tomonidan 15 telematerialar tayyorlandi hamda 2 radio kanalda 3 eshittirish efirga uzatildi. Shu bilan birga O'zbekiston 24 telekanallarida forum davomida 2 marta onlayn translyatsiya tashkil qilindi va jami 8 reportaj efirga uzatildi hamda ijtimoiy tarmoqlarda 100dan ortiq foto va 5dan oshiq video materiallari joylashtirildi. Barcha tadbirlar Innovatsion rivojlanish vazirligining rasmiy veb-sayti va ijtimoiy tarmoqlardagi sahifalarida joylashtirildi. Shuningdek, vazirlik muassisligidagi Innovator jurnalining forum ishiga bag'ishlangan maxsus soni chop etildi va shu soni eronlik mehmonlarimizga taqdim etildi. Sorena Sattorining taklifiga ko'ra, tashrif doirasida erishilgan kelishuvlarni doimiy ravishda monitoring qilib borish bo'yicha 2 davlat idoralari va tadbirkorlik subyektlari vakillaridan iborat O'zbekiston Eron doimiy faoliyat ko'rsatuvchi qo'shma qo'mitasi tashkil etildi. Qo'shma qo'mita tomonidan, shu jumladan O'zbekiston Respublikasi Innovatsion rivojlanish vazirligi Ibrohim Abdurahmonov rahbarligidagi delegatsiyaning joriy yilning 14-17 mart kunlari Eron Islom Respublikasiga tashrifi yakunlari bo'yicha ishlab chiqilgan yo'l xaritasi chora-tadbirlarning amalga oshirilishi ham muvofiqlashtirib boriladi. E'tiboringiz uchun rahmat. Salomat bo'ling.